Mana assalomu alaykum. Mana uzun bog'larim. Toyflar. Toyflar. Hosili. Sıxmay ketgan bir-biriga. Hosili kamligi uchunmi? Bu hosillar. Hali endi rang beradi. Çok zorlarımız. Sayınlar. Şey hozircha hosillar. Talbaga olganmiz. Hosillar yaxshi. Buni talbaga o'ptirib ozgina bu mashina vaqtiga kelib o'chsangiz rangi zorı. Navat rengi bo'ladi. Avgust 10-larından o'zi ochishni boshladik. Rang berishni boshladi. Hosillar. Hosil juda zich joylashgan. Joylashgan yaxshi. Toyimiz. Bu yerda polvon kishmishlar aralashgan, bu ham yaxshi hosil bergan. Mana ochib taylaganmiz. Rangi chiroyli, nahot rang bo'lgan. Bozorga chiqarsa bo'ladi. Hosillarimiz. Nimaga bir xil usumlar ko'p bo'ladi, bir xillar sapsariq navot rang bo'lishi sababi quyoshda nuriga turganlar rangi o'zgarib, qizarib navot rang bo'lishni boshlaydi. Bu toyflarni ham endi yana ochish kerak, hali ochgancha yo'q. Ular ochiladi. Ochilgani yo'q. Endi ochamiz, havo salqin bo'lyapti, oftob urib qo'ymaydi. Erta ochsangiz ham oftob urib qo'yadi, havo salqiniga o'xshagan navot rang bo'lib yaxshi rang beradi. Kiyimiga ertaroq hozir ochganimizda ham ko'rsataman husaynlarni rang berganini. Saynilar mana hosili. Chalik ko'p bo'lmasa ham ranglari yaxshi. Navot rang bo'lgan mana. Chiroyli bo'ldi. Saynilarning ranglari chiroyli bo'ldi. Bozorbob bo'lib turibdi. Meni ol, meni ol deydi bozorga borsa.
Sayanlarımız. Bu juda ko'p hosil bo'lgan edi. Bir yil oldin. Ertaga mayda qoldi bu. Kamroq hosil. Yaxshi bo'lgan hosillar.